sherobodda o'zbekiston va afg'oniston harbiy samolyotlari to'qnashib ketdi o'n to'rtinchi o'n beshinchi avgust kunlari afg'onistonning yigirma ikkita harbiy samolyoti va yigirma to'rtta harbiy vertolyoti o'zbekiston havo hududi chegarasidan noqonuniy o'tdi ularda jami besh yuz sakson besh nafar qurollangan harbiy xizmatchilar bo'lgan bu Bo haqda o'zbekiston bosh prokuraturasi ma'lum qildi joriy yil 15 avgust kuni qarshi shahrida xonobod aeroportiga qo'nish uchun ruxsat so'ragan afg'oniston islom respublikasining 3 ta Embraer 314 o'n harbiy samolyoti termiz aeroportiga qo'nish to'g'risida ogohlantirilib ular o'zbekiston respublikasining 2 ta MiG-29 rusumli harbiy samolyotlari kuzatuviga olingan lekin kuzatuvlar davomida Embraer 314 va MiG-29 to'qqiz rusumli samolyotlar to'qnashib surxondaryo viloyatining sherobod tumani hududiga qulagan ushbu samolyotlar uchuvchilari parashut katapulta orqali yerga tushishgan shu kuni 158 nafar afg'on fuqarolari va qurollangan harbiy xizmatchilar daryo orqali termiz tumani hududiga o'zbekiston respublikasi chegarasidan qonunga xilof ravishda o'tgan mazkur holat yuzasidan o'zbekiston respublikasi bosh prokuraturasi tomonidan jinoyat kodeksining ikki yuz yigirma uchinchi moddasi ikkinchi qism b bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi hozirda bosh prokuratura tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda olti yuz nafarga yaqin qurollangan afg'on harbiylari o'zbekiston chegarasidan noqonuniy o'tdi o'n to'rtinchi o'n beshinchi avgust kunlari o'zbekiston respublikasining havo hududi chegarasidan noqonuniy o'tgan ichida jami besh yuz sakson besh nafar qurollangan harbiy xizmatchilari bo'lgan afg'oniston islom respublikasining yigirma ikkita harbiy samolyot hamda yigirma to'rtta harbiy vertolyotlari majburiy ravishda termiz xalqaro aeroportiga qo'ndirilgan afg'onistondagi teleboshlovchilar ikki kun avvalgi va bugungi farqni ko'ring